Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Bugun 8 mart bo'lsa Birlashgan Davlatlar Tashkiloti tomonidan bekitilgan Xalqaro ayollar bayramidan iborat. Bu munosabat bilan Sharqi Turkistonlik butun vafodor, kuyimchan, kurashchan, jasur va tirishchan xonim qizlarimizning bayramini yurakdan qutlaymiz va butun xonim qizlarimizga Janobi Allohdan salomatlik va baxt saodat tilaymiz. Şunun bilan birga vatan ichidagi turmalarda, jazo lagerlarida, majburiy emgak maydonlarida azob uqubat chekayotgan va Xitoyning ichkari o'lkalarida qulluqqa mahkum qilingan sonsizlagan xonim qizlarimizga Allohdan esenlik tilaymiz. Sharq Turkistonlik xonim qizlarimiz uzoq tariximizdan buyon o'zining boturligi, qaysarligi, chivarligi, ishchanligi, mehnatkashligi va zulmga tiz bukmas irodasi bilan o'z xalqining erkinligi va ozodligi uchun kurash qilib, tillarda daston bo'lib kelmoqda. Nozugum, Ishbaraxon, yetti qizlarim, Rizvangul va shularga o'xshagan minglagan botur qizlarimiz buning jonliq o'rnikidan iborat. Shuningga ishonamizki, Uyg'ur xonim qizlarimiz Janobi Allohning himmati va o'zlarining kurashchan ruhi bilan hamon bir kuni erkin dunyo ellardagi xonim qizlardek o'zlarining bayramini mustaqil va hur davlatining zaminida tabriklash fursatiga erishadi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, tuvanda diqqatinglar bugungi xabarlar programmamizning tafsilotida bo'lsin. 8 mart Xalqaro ayollar bayrami munosabati bilan chet ellardagi Sharq Turkistonlik ayol tashkiloti rahbarligi, siyosiy faoliyatchilarimiz, aktivistlarimiz va lager shohidlarimiz birlashma bayonot e'lon qilib, vatan ichi va sirtidagi butun xonim qizlarimizning bayramini tabriklash bilan birga xalqaro ayollar tashkilotlarida mustabid kommunist Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistonlik xonim qizlarimizga qarata rahimsizlarcha yurgizayotgan vahshiy jinoiy qilmishlarga jiddiy inkos qaytarishga chaqirdi. Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'rida e'lon qilingan mazkur birlashma bayonot lager shohidlaridan Gulbahor Jililova, Mehrgul Tursun, Qalbinur Sidiq, Sayragul Saudbay, Tursunoy Ziyovuddin, Zumrat Davud, Gollandiya Uyg'ur kishilik huquq fondining mas'uli Osiya Uyg'ur, Kanada Alberta Uyg'ur jamiyatining raisi Mukarram Qurban, Avstraliya Uyg'ur Tangirtaq xonim qizlar jamiyatining raisi Ramila Chanishev, Amerikadagi Uyg'ur harakati tashkilotining raisi Roshan Abbas, Turkiyadagi Sharq Turkiston Nozugum madaniyat va oila jamiyatining raisi Munavvar O'z Uyg'ur, Germaniyadagi madaniyat va ma'rif jamiyatining mas'uli Saida Abdurahman, Norvegiya Uyg'ur komitetining hay'at a'zosi Oygul Yusuf, Dunyo Uyg'ur qurultiyi London ishxonasining direktori Rahima Mahmud, Amerika Uyg'ur birlashmasining hay'at a'zosi Alfidar Iltabir, Dunyo Uyg'ur qurultiyi kishilik huquq komitetining mudiri Zubayra Shamsiddin, Dunyo Uyg'ur qurultiyi ayollar komitetining mudiri Amangul Aziz qatorliqlarning nomida e'lon qilingan bo'lib, bayonotda Sharq Turkistondagi Uyg'urlarni asos qilgan Turkiya xalqlariga mansub xonim qizlarning mustabid kommunist Xitoy hokimiyatining xohlagancha tutqun qilishiga, qiynishiga, tajovuz va jinsiy zo'ravonliklariga, majburiy tug'mas qildirish va bola tushirishga duchor bo'layotganligi, ularning Xitoy erlari bilan to'y qilishga majburlanayotganligi, Uyg'ur farzandlarining mehribon onalaridan majburiy ayirib etilib yetimxonalarga yerlashtirilayotganligi, Xitoy hokimiyatining qo'shmoq tuqqan bo'lish degan nomussizlarcha shuarni ko'tarib chiqib, erlari turmalarda va jazo lagerlarida turayotgan xonim qizlarimizning uylariga Xitoy erlarini yerlashtirib, ularga jinsiy tahdid va xo'rlik shakllantirayotganligi bir-birlab ta'kidlab o'tildi. Yuqorqi birlashma bayonotda yana mustabid Xitoy hokimiyatining yuqorqidek jinoiy qilmishlarini xalqaro jamoatchilikka jasurlik bilan pash qilgan ayol lager shohidlariga nomussizlarcha hujum qilayotganligi bayon qilinish bilan birga, Xitoyning Sharq Turkiston xalqi ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi va turli jinoiy qilmishlariga qarata xalqaro jamoatchilikning noroziligi va qarshiliklarining uzluksiz kuchayib berayotganligi, chidag'usiz zulm va azob uqubatga duchor bo'layotgan Sharq Turkistonlik xonim qizlarning haq-huquqlarini, izzat hurmatini va ishbat nomusini qo'g'dab kelishning bugun insoniyat dunyosining bosh tortib bo'lmaydigan mas'uliyati va majburiyati ekanligi ta'kidlab o'tildi. Undan boshqa yana dunyoning har qaysi ellarida yashayotgan xonim qizlarimiz turli shakllar bilan 8 mart Xalqaro ayollar bayramini qutladi. Dunyo Uyg'ur qurultiyi ayollar komitetining uyushtirishi bilan 7 mart kuni har qaysi ellardagi ayol Uyg'ur aktivistlarimizning qatnashishida ayollarning milliy davoyimizdagi roli degan temada maxsus to'r muhokama yig'ini o'tkazildi. Vatandagi urug' tuqqanlarning izdirkini qilib o'tgan yilning oxiridan buyon har kuni degudek Turkiyaning Istanbuldagi Xitoy konsulxonasiga yaqin joyda norozilik namoyishi ilib berayotgan lager qurbonlari yaqinlari bugungi namoyishni maxsus 8 mart Xalqaro ayollar bayramiga bag'ishladi. Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi bilan Sharq Turkiston Nozugum madaniyat va oila jamiyati tarafidan namoyish maydonida 8 mart Xalqaro ayollar bayramiga maxsus axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazildi. Bugungi namoyishlar qo'shini butunlay degudek xonim qizlarimizdan tarkib topdi.
Namoyishchilarimiz bir-birining bayramini tabriklash bilan birga mustabid kommunist Xitoy hokimiyatiga qarshi jarangliq shuor to'lab, vatan ichida xo'rlanayotgan va zulm chekayotgan barliq xonim qizlarimizga bo'lgan cho'nqur sevgisini ifoda qilish bilan birga xalqimizga bitmas tugumas baloya ofatlarni ilib kelayotgan zolim Xitoy hokimiyatiga bo'lgan g'azab nafratlarini ifoda qilishdi. Kadınlara tecavüz en büyük suçlar. 8 mart Xalqaro ayollar bayrami munosabati bilan tunugun Yaponiyadagi Uyg'ur, Tibet, Janubiy Mong'ol, Hong Kong va Yapon tashkilotlari birlashma namoyish o'tkazib, mustabid Xitoy hokimiyatining Sharqi Turkiston, Tibet, Mong'ol va Hong Kong xalqlari ustidan yurgizayotgan zulm va bostirish siyosatlariga norozilik bildirdi. Uyg'ur namoyishchilar Xitoyning xalqimizga qarata yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligini dunyoga fosh qilishda intayin muhim rol o'ynab kelgan ayol lager shohidlarimizning rasmlarini ko'tarib chiqish orqali bu jasur xonim qizlarimizga bo'lgan hurmatini ifoda qilishdi. Tayvan Sharqi Turkiston jamiyati 8 mart Xalqaro ayollar bayrami munosabati bilan bugun maxsus bayonot e'lon qilib, kommunist Xitoy hokimiyatining Sharqi Turkistonlik xonim qizlarimizga qarata nomussizlarcha yurgizayotgan jinoiy qilmishlarini qattiq ayiblash bilan birga, butun Tayvan xalqini Xitoy hokimiyatining Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligiga qarata jiddiy inkos qaytarishga va cheksiz azob oqibat chekayotgan Uyg'ur xonim qizlarga ega chiqishga chaqirdi. Ondan başqa yana vatandagi urug' tuqqanlarining izdirikini qilib o'tgan yilning oxiridan buyon har kuni degudek Turkiyaning Istanbuldagi Xitoy konsulxonasiga yaqin joyda norozilik namoyishi ilib berayotgan lager qurbonlari yaqinlariga madad berish maqsadi bilan Germaniya, Norvegiya, Gollandiya, Kanada qatorliq ellarda har kuni degudek ilib berilayotgan namoyishlarning bugungi qismimi maxsus 8 mart Xalqaro ayollar bayramiga bag'ishlandi. Bugun har qaysi ellarda ilib berilgan namoyishlardami yana xonim qizlarimiz namoyishning oldingi saflarida edi. Dünya Uyghur Qurultayı 5 mart günü bayonot e'lon qilib, Xalqaro Olimpik Komitetining Olimpik nizomnomasiga xiloflik qilganligini ayiblash bilan birga, Dünya Uyghur Qurultayining 2022-yillik qishliq Olimpikni Beijingda o'tkazmaslik to'g'risida Xalqaro Olimpik Komitetiga yo'llagan arz xatini Olimpik axloq komitetining raisi Ban Ki-munning shaxsan o'zi ko'rib chiqishini talab qildi. Dünya Uyghur Qurultayi o'tgan yili 8-oyda Xalqaro Olimpik Komitetiga xat yozib, 2022-yillik qishliq Olimpikni Beijingda o'tkazmaslikni, Xitoyning Uyg'urlarga qarata insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilganligiga oid dalil isbotlab borligini ta'kidlab o'tgan edi. Qurultayning 5-fevral e'lon qilgan bayonotida ko'rsatilishicha, Xalqaro Olimpik Komiteti ularning arziga to'g'ri muomala qilmagan bo'lib, ular bu yil 26-fevral Olimpik axloq komitetining raisi Ban Ki-munga xat yozgan. Ular xatida Xitoyning irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilganligi dalillar bilan isbotlangandan keyinmi Xalqaro Olimpik Komitetining 2022-yillik qishliq Olimpikni Beijingda o'tkazishni qayta o'ylashmay, Olimpik nizomnomasiga xiloflik qilganligi, ularning arz xatini Ban Ki-munning shaxsan o'zi ko'rib chiqishini talab qiladiganligini bildirgan. Dünya Uyg'ur Qurultayi bayonotida biz Ban Ki-mun apandining arzini shaxsan o'zi ko'rib chiqishga yoki yangi axloq arziyat xodimi tayinlab, buni muvofiq shaklda ko'rib chiqishga chaqiramiz deyilgan. Biroq Reuters agentligining aytishicha, Xalqaro Olimpik Komiteti hozirga qadar Dünya Uyg'ur Qurultayining chaqiriqiga inkos qaytarib boqmagan. Amerika hukumati 5 mart bayonot e'lon qilib, Xitoyning Sharqi Turkistondagi kishilik huquq dafsandichiligiga qarshi kollektiv harakat qo'zg'aydiganligini bildirdi. Amerika Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Ned Price oldingi juma kunidagi axborot e'lon qilish yig'inida Washingtonning ittifoqdoshlari va sheriklari bilan hamkorlashib, Xitoyning Sharqi Turkistondagi osonliq musulmonlarga qaratgan ziyonkashliklari va Hong Kongda ilib borgan bostirishni o'rtaq ravishda ayblash uchun harakat qilayotganligini bildirdi. Ned Price mundaq dedi: "Meningcha hech kim xalqaroning Xinjiangda yuz berayotgan ishlarga qaytargan inkosidan rozi emas. Mana bu dil bizning Xinjiang va boshqa joylardagi kishilik buzg'unchiligiga yo'l qo'yilmaydiganligini aniq bildirish uchun nurg'un taraflarda dunyoni harakatga keltirib, kollektiv harakat qo'zg'aydiganligimizdagi sabab." Bayden hukumati sobiq Trump hukumatining Uyg'ur irqiy qirg'inchilik qarorini muayyanlashtirgan edi. Xitoy doiralari 5 mart kuni Beijingda ichilayotgan Xitoy xalq qurultayida Hong Kongning shahar rahbarini tanlaydigan saylam komitetiga o'zgartirish kirgizib, Hong Kongga bo'lgan kontrolligini kuchaytgan. Ned Price bu vaqtda to'xtalib, Xitoyning Hong Kongdagi demokratik organlarga qaratgan uzluksiz hujumlarni ayblaydiganligini bildirdi va agar bu tadbirlar yo'lga qo'yilsa, Hong Kongning demokratik tuzilmasiga zo'r darajada buzg'unchilik qiladi dedi.
Kanada Baş Ministri Justin Trudeau Xitoyning Uyg'urlarga tutgan muomalasining oqibatlari haqida ogohlantirgan. Kanadadagi Yer shari va pochta gazetining xabar qilishicha, Baş Ministr Trudeau Xitoyning Kanadada turishliq bosh elchisi Song Pyo Xitoyning Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizganligi, majburiy emgakka sog'inligi va yurt makonlaridan ko'chirganligini inkor qilib, orqadan bu so'zlarni qilgan. Song Pyo 3 mart axborot yig'ini o'tkazib, Xitoyning Xinjiangda irqiy qirg'inchilik qilganligi va majburiy emgakni yo'lga qo'yganligi haqidagi fikrlarni bu asardagi yolg'onchilik degan edi. Biroq Trudeau bu vaqtda muxbirlarga bu to'g'riliq butun dunyo andisini ifodalayotdi. Kanada parlamenti buningdan bir qancha hafta ilgari bu jihatdagi andishalarini nihoyatda aniq ifodaladi degan. U yana biz xalqaroliq ittifoqdoshlarimiz bilan dunyo o'ttirg'i qo'ya oladigan mumkin bo'lgan oqibatlar doirasida ham aniq bir javob olish, ham mas'uliyati bolani javobgarlikka tortish uchun hamkorlashadiganligimizni qayd qilamiz deb ko'rsatgan. Kanada parlamentining Avam palatasi texi yaqinda birdek ovoz bilan Xitoyning Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizayotganligini qabul qilgan edi. Yer shari va pochta gazetining ko'rsatishicha, Trudeau yana Beijingga qartilgan har qanday embargoning ko'p taraflamalik asosida bo'lishining muhimligini bildirgan. Trudeau bu so'zlarni Kanada parlamentining Uyg'ur irqiy qirg'inchilik qarorini e'tirof qilish to'g'risida qattiq besimga uchrayotganda aytgan. Dünya Uyghur Qurultayı Muhacirlar Komitetining raisi Kanadadagi aktiv siyosiy faoliyatchilarimizdan Mehmet To'xta Apandimov Xitoyning Kanadada turishliq bosh elchisi Song Pyoning yuqorqi bayonlari munosabati bilan Kanada televiziyasining maxsus ziyoratini qabul qilib, Kanada parlamenti tarafidan qabul qilingan Uyg'ur irqiy qirg'inchilik qarorini Kanada hukumatining qabul qilib, Xitoyga qarshi jiddiy turda jazolash va cheklash tadbirlarini yo'lga qo'yishning muhimligini va buning boshqa demokratik davlatlarning Uyg'urlar masalasida Xitoyga qarshi birlik saf qurishi uchun turkilik rol o'ynaydiganligini ta'kidlash bilan birga, Xitoy elchisi Song Pyoning siyosiy tuhmatlari va yolg'on bayonlariga qattiq raddiya qaytardi va hozirmi ham millionlagan Uyg'urning jazo lagerlarida, turmalarda va majburiy emgak maydonlarida azob chekayotganligining xalqarodagi mustaqil tadqiqotchilarning va BBC'ga o'xshash nopuzliq matbuotlar tarafidan rasmiy yuzunda dalillab chiqilganligini ta'kidlab o'tdi. Avstriya va Kanadadagi Uyg'urlar 6 va 7 mart kunlari norozilik namoyishlari o'tkazib, Germaniyaning dunyoga mashhur Volkswagen avtomobil shirkatining Uyg'ur majburiy emgakidan naf elayotganligiga qattiq norozilik bildirish bilan birga, mazkur shirkatdan Urumchidagi sho'ba shirkatini darhol taqashni talab qilishdi. Ba'zi xalqaroliq kishilik huquq tashkilotlarining dokladlarida Volkswagen avtomobil shirkatining Urumchida ta'sis qilgan sho'ba zavodida Uyg'urlarning majburiy emgakka selinayotganligi bayon qilingan. Ammo Volkswagen avtomobil shirkati buni izchil turda rad qilib kelgan edi. Germaniyadagi kishilik huquq tashkilotlari va ba'zi siyosiy partiyalar Volkswagen avtomobil shirkatining Uyg'ur majburiy emgakidan naf elayotganligini tanqidlab kelmoqda. 6 mart kuni oldi bilan Avstriya Uyg'ur jamiyati Viyanada bu munosabat bilan maxsus norozilik namoyishi uyushtirdi. Tashkilot raisi Mavlon Dilshod Apandi namoyishda qilgan so'zida Uyg'ur majburiy emgakidan naf elayotgan Volkswagen avtomobil shirkati va boshqa xalqaroliq dongliq markalarni ayiblash bilan birga, ularni Xitoyning Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan jinoiy qilmishlarga sherik bo'lmaslikka chaqirdi. 7 mart kuni Kanada Sharq Turkiston birligining uyushtirishi bilan Kanadaning 5 shahridagi Volkswagen avtomobil sotadigan shirkat va magazinlarning oldidami yuqorqi mazmunda norozilik namoyishi o'tkazildi. Kanada Sharq Turkiston birligining raisi To'yg'un Abduvali Apandi bu munosabat bilan istansimizga qilgan so'zida Uyg'ur majburiy emgakidan naf elayotgan Volkswagen va boshqa dongliq markalarga qarshi norozilik harakatlarini bundan keyin izchil davom qildirdiganligini, Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan qilmishlari Amerika, Kanada, Gollandiya qatorliq davlatlar tarafidan rasmiy yuzunda irqiy qirg'inchilik deb qabul qilingan bugungi kundami yana ba'zi xalqaroliq dongliq shirkatlarning Uyg'ur majburiy emgakidan naf elishni davomlashtirishining haqiqatan insonni qattiq ichindirdiganligini bildirdi. Dünya Uyg'ur Qurultayı Tadqiqot Markazining uyushtirishi bilan 19 mart kuni No'ruz haqida ilmiy muhokama yig'ini o'tkazildi. Dünya Uyg'ur Qurultayı Tadqiqot Markazining raisi Anvar Ahmad Apandining bevosita riyosatchiligida o'tkaziladigan bu qitimqi tur muhokama yig'inida Uyg'ur tadqiqotchilaridan doktor Olimjon Inoyat, doktor Hoji Qutlug' Qodiriy va doktor Olimjon Bug'do Apandilar No'ruz bayramining borliqqa kelish jarayoni, Uyg'urlarning No'ruz o'tkazish tarixi va uning konkret alohidaliklari, shundaqla Uyg'ur madaniyat san'atining Uyg'urlarni va Uyg'ur davosini xalqaroda tunutishda o'ynab kelgan tarixiy roli haqida o'zlarining ilmiy qarashlarini o'ttirg'i qo'yib o'tdi. 19 mart kuni Berlin vaqti soat 17 da, İstanbul vaqti soat 19 da o'tkaziladigan mazkur muhokama yig'inining amaliy ahvolini Dünya Uyg'ur Qurultayining YouTube sahifasi orqali naq maydondan bevosita ko'ra olasiz. Bu ahamiyatlik va mo'l mazmunliq suhbatni qochirmang. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yuqorida Dünya Uyg'ur Qurultayi to'r televiziyasi kundalik xabarlar programmasini diqqatingizga sundiq. Keyingi qitimliq programmamizni ko'rishaylik. Ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.